4000-5000 pulu bo'lsa, kelishaveramiz. Do'stlar, telefon qilinglar, mashinaning holati ideal. Qancha aytayapsiz? 7.5 aytayapsiz. Kelishtirib beramiz, aka. 2021-yil ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlarimiz 3000 pulu bilan do'stlarimiz bankdan chiqaveradi, ko'yini ko'targan bo'lsa telefon qo'lovasi. Lasetti'lardan biri, ya'ni 2013-yil 1.6 avtomatidan bo'ladi. 4.5000 pulu bor odamga telefon qilsammi, kelishib olamizmi? Kelishib olaveramiz. 2017-yil 144 000 yurgan Nexia 3 obunachilarimiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga, barakot o'z kanali qadrli obunachilari, do'stlarimiz, sizlar bilan Farg'ona avtomashina bozorida yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Dehqon qatoridan syomkalar qildik, tomonini sekin yangiroqlarga o'tishga harakat qilyapmiz. Ko'rib borasizlar, ma'qul bo'ladigan videorolarni olishga harakat qilyapman. Video yoqsa biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Kimga qanday avtomashina kerak bo'lsa, yozib qoldirsalaringiz biz uchun bu juda ham muhim. Keyingi videolarimizda bo'lmasa, sizlar so'ragan avtomashinalarni chiqarib o'tishga harakat qilaman. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, video rolikni boshladik. Qadrli do'stlar va kanalimiz mehmonlari, siz azizlarga qo'li gul usta akalarimiz o'z xizmatlarini taklif etishadi. Barcha turdagi naves, issiqxona hamda mini stadionlarni konteyner materialidan yasab berishadi. Barcha xizmatlar hamda jihozlar o'zlaridan bo'ladi. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqing va albatta Barakot o'z kanal nomini aytib, chegirmaga ega bo'ling do'stlar. Hammaga rahmat. Obunachilarimiz chiroylidan mana sizlar yo'sh Amerikanga qo'yilgani 2014-yil avtomat luki yo'q, ya'ni Euro avtomatidan 238 000 km yurdi. Mashina lekin bozorda ko'zga tashlanib turibdi. Balonlari, zimni balon ideal holatda. Endi buni olib qo'yilsa, ya'ni yig'ishda ham yurilaveradi. Salon luks bo'lyapti, chexol, oyoqdagi ko'vriklari bor, barra bor ekan mashinada. Ham shipka tarpetka. Pioneer audio sistemasi, fleshka o'kisligidan adashmasam, bular keyin boshqa yoqdan chiqarib berishadi. Mezigar pulti bor. Boqasini ochamiz, sensorli. Yaxshi, xullas. Aka, tonirovkaga ruxsati bormi buni? Yo, gayigachami? Gayigacha? Bo'laveradi, aka. Shunchalari qilindi, lekin mashina o'ta chiroyli chiqqan, oldilarini ham ko'ringlar. Qora oblisovka berib, ochib eshigini. Xo'p bo'ladi, aka, xo'p bo'ladi. Bismillah. 1.5 avion motor, avtomat. Aytib o'tganimizdek, delgor akkumulyator. Gazi uchinchi pokoleniya. ABS konditsioner bor. Ko'p Eurolarda ABS bilan konditsioner bo'lmaydi, lekin bunda hamma narsasi bor edi. Aka, hujjatlarda muammo bo'lmaydi. Generalni oldi sotdi, bitaveradi. Tushunarli. Disyal. Chiroq. Bo'ldi, aka, bo'laveradi. Gentra shi. Yozuvlari bilan yetti ochib qo'yishibdi. Shu Capron baloni. Damkira zapas balon, balon kilich. Hamma narsasi bor. Yaxshi. Aka, buni kraska bitni o'z qanaqa endi? Orqa qanotda, shopir tomonda. Shopir tomonda. Qo'yan joylari toza. Narxini kelishtirib aytaylik, aka, so'ragan bo'lib beramiz, xudo xolasa. 10 000 not beramiz. Variant nasiya qilamizmi? Iloji bo'lsa naqd bo'lsin. 4000-5000 puli bo'lsa, kelishaveramiz. Do'stlar, telefon qilinglar, mashinaning holati ideal holatda. Aka, nomerlarni qo'yib beraman. Ekranda nomerlar bor, do'stlarimiz, telefon qilaverasizlar. Obunachilarimiz 2015-yil ishlab chiqarilgan Gentra'ni 180 000 yurgan mokri asfalt, mana sizlarga. Kraskalari toza, buferlari ham toza, aka. Yaxshi, balon holatlari ideal, chiroyli holatda. Salonni ko'rsatamiz. Salonlar ham haqiqatdan chiroyli. Pozitsiya bo'yicha birinchi pozitsiya luks salon. Nispaysangiz uchta chambarakli ruli, tarpetkalar, afshipka degandek. Ideal, chiroyli holatda, do'stlar. 2015ga nisbatan ancha yaxshi. Shu Euro bas. Lekin naklaykalar qilishgan ekan. Shu laminatsiya tortib qo'yishgan, shu shilinmasin, mosh qo'ymasin deb. Motori hadovoylarda nuqsoni yo'qmi, aka? Behijolati mana motorlarni ko'ringlar, do'stlar. Injektor 4-chi pokoleniya gazi bor, ABS bor, konditsioner bor, akkumulyator yaxshi. Chiroyli mana katta planda ham bir ko'rib beringlar mashina. Yaxshi holatda. Mokri asfalt. Gazlari temir. Zapaska tushmagan, damkirat
bor. Yazı temir. Spoiler var, zadni kamera var ekan. Monitorini topmadım. Aka buni shot spravka dedi, ya? Shot spravka. Hisoblaydim onu dostlar. Bir qo'l menini ham boshlagan. Kraskalari toza. Narxini kelishtirib aytinglar aka. Narxini ko'zon kelishtirib aytgan bo'lsak, 9.5 ming. O't beramiz. O't beramiz. Ko'zon 9.5 kelish olamiz. 4.5 ming, 5 ming puli bor odamga telefon qilsammi, kelishib olamizmi aka? Ha? Zuvoyani, boshqa qilgani, barterga. Barter ham bor. Bo'laveradi. Hujjatini generalni ham beramiz, ya faqat oldi sotdi. Hujjat bo'laveradi. Kapital ham bo'laveradi. Hujjatlardan muammosi yo'q do'stlar. Telefon qilinglar, nomerda aytib beramiz. 97 502. Aha. 502 0002 raqamlariga bog'lanib savdolashib yurasizlar. Aka sir bo'lmasa bermagansiz ham eshittirib beringlar, ko'rib qo'shib olaman degan o'z telefon qiladi. Endi hozir kelib turib. Hali savdosi bo'lmadi. Hali bir jazman savdo qilinmadi. Telefon qilaverasizlar. Aka bozorlar ham bersin. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Salomat bo'linglar. Xo'p bo'ladi aka, xo'p bo'ladi. Do'stlarimiz Rasetdan so'raganlarga 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashina 270 ming deyilganmi? Stalnoy rangda mashina, pozitsiya bo'yicha adashmasam biri bu. Birinchi pozitsiya. Do'stlarimiz to'g'risini aytsam, mashina 2009-yil, staralikkini. Yaxshi. Balonlari holati yaxshi, charm qo'y yangi balonlar. Yumshoq. Salon holatlarini ko'ramiz, luks saloni. Ancha-muncha qarab minilgan ekanda, aka urintirmasdan bu joylarni ham ko'ringlar. Yaxshi, xudo xolasa to'rtta chambarakli roli bor zavod tomonidan qo'yilgan. Ashkala Barselona logotipi tushirilgan. To'shakcha deymizmi, gilamcha deymizmi, shunaqasi bor. Magnetofon diskligidan old orqasini ochamiz. Poli ham qalin yaxshi nelondan qilinibdi. Shumga qo'yilmadi. Aka, bu o'zlaring mingan mashinami, tirikchilikdami? Tirikchilikda. Tirikchilikda yo'li bilan qilib beramiz, xudo xolasa. 1.8 avion motori bor. Gazi, gazi propanmi buni? Metanmi, redektori boshqacha ekan-a? Hop, yaxshi, akkumulyator holatlari yaxshi. Motorda yo'q rasxoti, chiqimlari yo'qmi aka? Umuman rasxoti yo'q, chiqimi yo'q. Do'stlarimiz, xijolat ko'raverasizlar. Motor holati, zapravkasi orqada, gazi temir. Pollari o'ta go'zal. Gaz zapas balon, damkirat, balon kulich, hamma narsasi bor. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi aka. Generalni oldi sotdi, bitaveradi. Kraskasi chiziq bizoqlari qanaqa? Ikkita oldi kirildi kraskasi. Kraskasi bor, qo'ygan joylari toza. Narxini kelishtirib qancha aytyapsiz ekan? Olaman degan bor buni, xudo xolasa. 6.5 mingga shunday uylarga tashab kelaveramiz. Xudo xolasa, variant nasiya qilamizmi? Naqd. Faqat naqd pul bilan. Do'stlarimiz telefon qilasizlar, nomerda aytib beramiz. 93li. 572. Aha. 37.55. 572 37.55 bermaganingiz bo'lgan bo'lsa eshittirib beringlar aka, sir bo'lmasa. 6400 ga berilmadi. Akam bularini aytdilar, 6500 ga beriladi do'stlarimiz. Akam aytganlardek uyga tashab kelinglar, xudo xolasa. Obunachilarimiz 2009-yil 191 ming yurgan Lacetti, sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz o'zimizni obunachilardan, akalarimizdan, xudo xolasa. Ma'lumotlar bilan yetkazamiz. O balon holatlari yaxshi, chiroyli holatda. Salonlarni bir ko'rsak, luks saloni bor. Chexol oyoqdagida ko'ringlar. Bari bor ekan, shifka holatlari yaxshi, tarpetchi. Chiroyli multirul qo'yilgan, magnetofon zavodski o'ziniki. Saloni endi bir so'z bilan aytganda chiroyli. Holati yaxshi. Shuncha siqilinmayapti. O'zini holatda turibdi. 1.8 avion motor, gaz zapravka oldida, ABS bor, konditsioner, akkumulyatorlar ideal. Chiroyli. Hujjatlardan muammo bo'lmaydi aka. Generalni ham oldi sotdi ham bitaveradi. Generalni ham bo'ladi, oldi sotdi ham bo'ladi. Gazi temir. Ko'rdik. Bismillah, mana orqasida. Bunisi ham bera olamizmi aka, olib olamizmi buni? Zapas balonni beramiz xolos. Qo'ygan narsasi qoladi endi, balon kulish bilan damkirat ketaveradi-yu. Yaxshi. Kraskasini o'sha old chap qanotdadi-ya. Mana shopir tomondagi qanotda kraskasi bor, qo'ygan joylari toza. Motori hali o'yda, nuqsoni aybi yo'q aka. Yaxshi, pulini qancha aytyapsiz? 7.5 aytyapsiz. Kelishtirib beramiz aka. Bermaganingiz ham bo'ldimi, bir savdo qildimmi hozir? Hali savdo bo'lmadi.
3.5 ming 4 ming puli borga aka, oymoyingiz voyanib kelishib olishimiz mumkinmi? Yo'q. Faqat naqdga pulni bo'shatamiz. Do'stlarimiz telefon qilinglar. Obunachilarimizdan, egalaridan Lacetti. Nomerni aytib beramiz. 99 531 5225 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Obunachilarimiz sizlar qidirgan, sizlar qiziqqan Lacetti'lardan biri, ya'ni 2013-yil 1.6 avtomatidan bo'ladi. 2013 180 000 yuribdi mashina GoForum yumshoq balonlari bilan birga. Ko'rasizlar. Balon yaxshi ideal holatda. Ochig'i fan kirib bop, shuning uchun borini ko'rolmadik. GoForum umr uzoq yaxshi balonlardan qo'yildi. Saloni lyuks, chexol, poli, ko'ri, hamma narsa bo'lgan. Mana barlari bor. Afshibga tarp etgani chiroyli holatda. Ko'rib turganimizdek, mezigar pultlari ham bor mashinani. Shunchalari bo'lgan, 4-chi paketining gazlari bor ekan. Bismillah. Ana 1.6 motori, ko'pchilik ishqvoz bo'ladi, lekin ishqvoz bo'lishga arziydi. 1.6 ga qiziqqanlarga tavsiyasini davom ettiramiz. Olinglar, mininglar, yaxshi mashina. Xo'p, injektor gaz, zapravka oldida, akkumulyatorlar o'rta yaxshi. Hujjatlar qanday bo'ladi aka buni? Generalni oldi sotdi, bitta o'radimi? Generalni oldi sotdi, bitta o'radi. Bunisi ham bo'laveradi. Spoiler bor aka. Apotevasi qo'yib qo'yishdi, bu baylab bergan shekilli, ha, baylab baylaganda. Gaz temirmi aka? Bo'ldi. Orqa pollari yaxshi, zapaskasi joyida. Balon kulishni ko'rdingizmi? Kerak, ko'rmadik. Kraska, pitno, rixtovka qanaqa aka? Pitnosi bor. Qatta. 10 kirilli. Orqa bagaj bilan hozir biz yopgan bagaj bilan 10 tomon kirilli bo'ldi, oldi kirilli bo'ldi. Qo'yan joylari toza. Narxini kelishtirib aytinglar aka. Aka 9 dan o'tib beramiz. 9 dan kamini qilamiz. Suvda ko'rdimi aka? Suvda ko'rdim. Nechini ko'rdi? 83 ni ko'ribdi obunachilarimiz. Endi qo'shib olaman deganmiz, telefon qilinglar. Krastiyasi ham xudo xolasa strashniy bas, orqa kapot bilan oldi qanat. Ko'rsatib ko'rib olsalar ham bo'ladi. 83 ga qo'shganga akam beradilar. 4000 5000 puli bo'lgan ham kelishib olamizmi? Yo'q, faqat naqd. Naqd pulga. Telefon nomer 99 997 1004 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlar. Mashina ideal holatda, endalcha maqtashmasa o'zimga ham to'g'risini aytsam yo'q. 2011 do'stlar, navbatdagi Lacetti'miz 400 000 km probegi bor ekan. Motor zamena qilinganmi aka shunda endi? Koreyski motor deyapsiz, zamena qilingan motori? 1.8 koreyski deyaptilar-da, endi u 2011 da koreyski chiqmagan-ku. Demak, almashgan bo'lishi kerak. Endi xohlasa bir sotib olish ko'rsatish davomiyligida bir tafsilotlarni bilib olasizlar do'stlar. Akkumulyator yangi ekan. Motorni holatini akamdan bir so'raymiz. Yog' rasxoti chiqimlari yo'qmi aka motorda? Yo'q, ha, o'z mingan mashinami, tirikchilikmi sizga? Dehqonchilik. Salon lyuks. Chexol oyoq tagida ko'riklari bor. Mana shu uzgani endi bir pastga o'chirib turamiz endi, ho'p, maylimi? Bizga ishtirok qilyapti buni. Bari bor ekan, tarpetkalar yaxshi, multi rul qo'yildi. Tesla monitorni ko'rdinglar. Bu yerda Neoline 7500 antiradari bor. Oldi ochig'idi. Undan ko'rib oldik. Mejigar pulti bor. Yaxshi, mashina ancha qarab mindishgan mashinalar ekan. Gazi temir. Qasini mashina bir joydan ko'rib beramiz endi. Orqa pollari yaxshi. Xohlasa bo'ladi. Aka, kraskasi, pitno, rixtovkasi qanaqa, qaysi tomonda endi? Asvijit qilingan mashina. Polni asvijit bo'ldi. Yurish-turishlari yaxshimi? Javob. Tekiza suyuklari butuni. Hamma yo'q joyida. Narxini kelishtirib aytinglar aka. Dehqondan shuna mashina olaman. 7000 dan o'tib beramiz. Variant nasiya bo'ladimi? Yo'q, variant yo'q. Bank bor. Bank bo'lsa bo'laveradi. 3.5 ming puli bilan do'stlarimiz bankdan chiqaveradi. Ko'yini ko'targanda bo'lsa telefon qilaverasizlar. Nomerni aytib beramiz. 33li 653 95 95. Bermaganlar ham bo'ldimi? Savdo qildimi aka bobo? 6500 ga berilmayapti do'stlar. 2011-yil qo'shaman degan telefon qilaveradi. Bozorini bersan aka, salomat bo'linglar, tinch bo'linglar. Endi dehqonlardan olaman deganlarga ko'rsatib olasizlar. Buni asjit bo'lgan ekan mashina.
2021 yılda ishlab chiqarilgan Nexia 3 do'stlarim, sizlarga ko'rsatayotganimiz 44 ming yuribdi. Aka, bu tirikchilikmi, o'z mingan mashinami? Dehqonchilik. O'zingizning nomingizda shot spravka. Do'stlar, mana sizlarga dehqondan yangi Nexia 3 salonlarini ko'rsatamiz. Lyuks saloni, oyoqdagida ko'ringlari borcha holla. Afshib ketarpetcha degandek magnetofon. To xolasa yaxshi, chiroyli holatda orqasini ochamiz. Ko'rsatib o'tamiz. Shunchalari bo'lgan ekan mashinani, gazlari chunchib ekan endi. Yaxshi, akkumulyatorli del ko'rdim, zavod holatda bir so'z bilan aytganda, ABS konditsionerlari bu, zapravkalar oldida. Hujjatlar qanday bo'ladi? Generalni ham oldi, sotdi ham bitaveradi. Luboyi bo'ladi. Kraska pitnosi? Mana mana shu rixtovka qilingan ekan, bilinmaydi ham. Bilinmaydi ham, birorta bir usta bilib olmasa, lekin siz bilan menga o'xshagan odam bilmaydi. Yaxshi. Gazi temir, qapoqli, zo'r. Tamirat, balon kulich. Hamma narsasi joyida. Yaxshi aka, buni pulini aytaylik aka. Nexia 3 ni yangisini dehqondan olaman deganmi? Yaqinlashtirib aytsangiz, sotamiz aka, xudo xolasa. 9800 ni otib beramiz. Savdo qildimmi bozor aka? Hali savdosi bo'lmadi. Yarim pulini naqd odam qo'yganda oyma-oy yuzib olaman desam, kelishib olamizmi aka? Boshqa narx bilan faqat naqdga pulni bo'shatamiz. Tushunarli aytib o'tdik, hujjatlardan muammosi bo'lmaydi do'stlarimiz. Telefon qilasizlar, nomerni aytib qo'ysak. 95 036 3175 036 3175 bozoringiz bersa aka, mashina qayerdiki? Farg'ona shahar mashinasi hujjatlarini aytdik. Telefon qilaverasizlar do'stlar. Aka, bozoringiz bersa, yaxshi kunda ko'rishaylik. Salomat bo'ling aka. Xo'p. 2017 yil 144 ming yurgan Nexia 3 obunachilarimiz cho'kuranligidan ko'p diskalar qo'yib, nomerlar pastga olib tushib chiroyli qo'yishdi. 17 tur avtomat bo'lib chiqqan o'sha Euro variantlaridan. Balonlarini ko'ringlar, holatlari yaxshi. Xo'p bo'ladi, assalomu alaykum, og'omiz aka. Saloni lyuks, deflektorlar qo'yishdi, jiklasdi, akvaprintlar degandek, matoviy qilib. Ancha-muncha qarab minishgan ekan, mashina yurib turib 144 ming bosib o'tgan masofasi. Tarpetkalar, afshibka holati yaxshi, bari bor. 4-chi pozitsiya avtomat so'rayotganligi yaxshi bo'ladi endi. Yil 17 yurgani 144 ligini hisobga olib telefon qilasizlar. Motori 1.5 motor, gaz injektor, akkumulyatori ham yangigina adashmasam. Zapravka oldida motor ishlab turibdi. Shunda ham bir so'rab qo'yamiz. Motori yaxshimi aka? Motori zo'r. Xijolat aka. Hujjatlari muammo bo'lmaydimi? Muammo yo'q, o'zimning nomimda mashina. O'zingiz nomingizda generalni ham oldi, sotdi ham bitaveradi. Bunisi ham bo'ladi. Kobil diski ham ancha ochgan mashina. Assalomu alaykum. Siz bilan aka? Siz bilan. Gazi temir. Qurchadi voroqlaymi? Olaveradi. Germetkalari. Orqasida ham mana sofaralari 222 dan birinchi chiqqanlaridan. Aka, buni kraska pitno mitnos qanaqa? Bitta mana bizdan qo'yilgan qopqoqda. Qopqoqda bor. Hop, qo'yan joylari toza? Toza. Qo'yan joyi toza. Yaxshi. Bitta pitnosi bor. Pitnosi. Bu qopqoqdan mana kapotda. Bitta pitnosi bor. Nomer pastda bitta pitnosi bor ekan, i nari qanatda ham pitnosi bor deyaptilar. Narxini kelishtirib aytinglar aka buni. So'ragan bu. 200 deyapmiz. 92. Bermagansiz. Qancha bo'ldi aka, sir bo'lmasa? 8.5ga. 8.5ga bermadi. Ustiga ozroq bersa gaplashamiz. Gaplashamiz. Bir 4.5 ming, 5 ming puli borga. Kelishib olamizmi? Bunisiga ham kelishsa bo'ladi, naqdga ham bo'laveradi. Boshqa mashinaga barteriga aytsak. Yo'q, unaqaga. O'zlaring mingan mashina tirikchilikdami sizlarga? Yo'q, o'zimiz mingan. O'zlaring mingan dehqonchilik mashinalari do'stlarimiz. Telefon qilasizlar. Mashina qayerdiki aka? Marg'ilonniki. Marg'ilonning mashinasi. Nomerni aytib beramiz. 93646 4185. 646 4185 raqamlariga bog'lanib savdolashib ko'rasizlar do'stlarimiz. Mashina ideal chiroyli holatda. Obunachilarimiz orasida Lacetti'ning Koreyskisidan so'raganlar bor-da, mana 2006 yilda ishlab chiqarilgan. 372 deymi?
72 bin kilometr yürüdü maşini. Holatlarini, ma'lumotlarini yetkazamiz sizlarga. Tirikchilikdami aka, dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik o'zida mingan mashina. Balonlari yangi, Bars O'zbekiston baloni. Yaxshi balon, O'zbekiston deganda jay. Yomon urg'uni tushunmaymiz. Holati yaxshi, o'zim ham salkan 1 yil mindim. Yaxshi. Lyuks salon, baki o'ylab yukiladi, kareskiylardi, komplektatsiyasi ham boshqacha. O muzikani pasaytirib qo'yamiz endi. Pionerdan audio sistema qo'yishdi. Afshukalar yaxshi, tarpetki. Buna tirnalgan, o'yilgan joylari ko'rinmayapti, barlari bu. Oldin orqasini ochamiz. Yaxshi mashina. Shuncha qilinmadi. Motori hadoyi yaxshimi buni? Yaxshi. Yaxshi. 1.6 motor. 1.6 motor, ABS bu. Ha, 1.8 bo'ladi, ha, bular. 1.8. Hop, yaxshi. Akalarimiz gaptalash yetishibdi-ku. Bozor dunyo ham eli. Hop, moshinamizda davom etamiz, do'stlar. Biz chalg'imaymiz. Elektroniklar qo'yinibdi. Gazi temir, orqa poli yaxshi. Pechkagini tushitilib bor. Kraskasi, petnometnolari qanaqa aka? Kalinkada, kapotda jicha bor, ikki kalinkada bor. Ikki kalinkasida bor, old kapotda bormi? Old kapotda jicha bor. Tushunarli, narxini kelishtirib aytinglar aka buni. 6000 deyapti. 6000 kam bor. Bermaganingiz bo'ldimi aka? Nechta bildi ko'rdi, sir bo'lmasa. 5650. 5650 ga berilmayapti, usti yursa gaplashamiz. Variant nasiya? 2500 puli bor. Yo, faqat naqd gaplashamiz. Bank orqali ham bo'laveradi. Bank orqali bo'ladigan bo'lsa ham 2500 puli borgan ham chiqaveradi do'stlarimiz yoki o'sha 5650 ga qo'shaman degan telefon qilar. Nomerlarni aytib beramiz. 90lik 301 84 86. 301 84 86. Mozorini bersin, to'g'ri. Salomat bo'linglar, eson bo'linglar. Sizlar qiziqib ko'ringlar, o'sha arzon Lacetti'lardan so'rayotganlarga. Yaxshi variant.